Keling. Ha, kayf safo ekanda. Yo'q, o'zim shundoq ovqatlangani kirgandim. Marhamat, o'tiring. Bilamiz, qandoq ovqatlanasiz. Ichasizmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Shunaqa mayli. Mayli. Qo'lingiz qaytmas. Ba'zan kirib tursa, aybi yo'q. Hammadayam bo'ladi. Menga qara. Umuman sen meni ko'rmagansan. Men seni. Biron gap bo'lib qolsa, ikkalamiz maylisda bo'lganmiz. Maylisda? Tushunarli. Men bu yerda yo'qman. Sen meni ko'rmading. Men seni. Kutingmi? Qo'lingni ol. Soli shu yerda-ku. Men solini ko'rmadim. Soli meni. Biz kutubxonada edik. O'qidingmi? Men sol bilan majlisda edim. Gapni cho'zmasang-chi. Menga qara. Yana bir gap. Kecha hoji uyiga kechasi soat 2larda kelib, xotiniga seni ko'chada g'irtmas holda ushlatib qolganini, bir amallab uyingga olib borib qo'yganini ayt. O'qidingmi? Nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Axir meni ichmasligimni hamma biladi-ku. Gapni cho'zmasang-chi. Nima bo'pti, kech qolgandan keyin biron bahona o'ylab topish kerak-da. Hojining tiliga esa birinchi bo'lib sening isming kelgan. O'qidingmi? Yana bir gap. Agar o'tgan haftadagi chorshanba haqida gap ketsa, sen meni restoranga taklif etgansan-u, men restoranga bormay, leksiya tinglagani borganman. O'qidingmi? Yaxshi o'tir. Menga qara. Bugun seni uchratganim juda ham yaxshi bo'ldi-da. Sen ham narsa demoqchimisan? Juda muhim gap do'stim. Biz sen bilan bugun bu yerda umuman uchrashganimiz yo'q. Bugun biz ikkovimiz Chorini ko'rgani borganmiz. Men qanday qilib Chorini ko'rgani borgan bo'laman? Men majlisda bo'lishim kerak, majlis qoldirilib kutubxonaga ketgan bo'lishim kerak. Umuman Chorini ko'rganingni, men bilan borganingni aytaverasan. Bu majlis bilan kutubxonaga qaraganda ancha ishonchli. Yana gap kecha kun haqida ketsa, ikkalamiz bozorlarnikida hasharda bo'lganmiz. Men qanday qilib hasharda bo'lay? Axir meni kecha g'irtmas holda hoji olib kelib tashlagan-ku uyimga. Hashardan keyin ichganmiz deysan-da. Qani ber, ber, ber. Tema, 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 tema. Tema, ber. Salomat bo'l. Men seni, sen meni ko'rmaganmiz, uqdingmi? Kechirasiz. Mana bu joy bo'shmi? Ha, bo'sh, bemalol. Rahmat. Sizdan zakaz qabul qilishdim. Ha, qabul qilishgan. Kechirasiz. Ko'zimga juda ham issiq ko'rinyapti. Sizni allaqayerda ko'rganga o'xshayapti. Meni hech qanaqangi allaqayerda ko'rmagansiz. Men umuman sizni tanimayman. Nahotki, o'tgan hafta shu yerda o'tirgandik shekilli. Nima deyapsiz? Men hozir umuman bu yerda ham yo'qman. Men majlisdaman, kutubxonadaman, Hashardaman, mastman, battarman, uydaman, go'rdaman. Umuman, men bu yerda ham yo'qman. Bildingizmi?